Navruz umum xalq bayrami munosabati bilan o'zbek xalqiga xos ezgulik, bag'rikenglik, insonparvarlik, mehr oqibat va kechirimli bo'lish kabi oliy janob fazilatlarga yorqin ifodasi sifatida Andijonda 30 nafar probatsiya nazorati ostidagi shaxslar muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etildi. Ozod etilgan shaxslarning kelgusi taqdiri ham e'tibordan chetda qolmaydi. Shu kunning o'zida ular uchun mehnat yarmarkasi ham tashkil etildi. Olaversa bayram munosabati bilan turli sport o'yinlari bo'yicha musobaqalar bo'lib o'tdi. Ozodlik hissini erkinligidan mahrum bo'lganlar yaxshi anglaydi. Shunda ular qilgan aybidan xulosalar chiqarishni boshlashadi. Bu o'tgan vaqt insonga keyingi hayot uchun katta saboqlarni beradi. Qilmishidan to'g'ri xulosa qilganlar esa kechiriladi. Kerakicha xulosa bor, to'yiz boshqa bunaqa qant emaslikka, xudo xolasi bu joyi boshqa ko'rmasligiga harakat qilaman. Qonundan tashqariga chiqsiz, bunga jazo muqarrar. Xo'p, bugunmi yoki ertagami yoki indingami qachondir oyog'izdan tutilgan paytda o'zi afsuslanasizmi, prosta kech bo'ladi. Navroz bayrami munosabati bilan jinoyat ishlari bo'yicha Andijon tuman sudi va bir necha tashkilotlar bilan hamkorlikda Andijon tumani ichki ishlar bo'limi jinoyat xavfsizlik xizmati probatsiya guruhida jinoyat sudlari tomonidan ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlangan 30 nafar nazorat ostidagi shaxslar muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etildi. O'ziga tegishli xulosa chiqargan 30 nafardan ortiq mahkumlarga oid ishlar ochiq sayyor sud majlislarida ko'rib chiqildi. Va tayinlangan jazolarni muddatdan ilgari shartli ozod qilindi. Shu bilan birga jinoyatchilikni oldini olish, xususan elektr energiyasi va tabiiy gazdan foydalanish qoidalarini buzganlik uchun javobgarlik va jazo turi haqida tushuntirishlar berib o'tildi. Shu kuni ozod etilgan shaxslar uchun mehnat yarmarkasi tashkil etildi. 6 nafar nazorat ostidagi shaxslarga o'zlari qiziqqan yo'nalishlarga ishga joylashish uchun yo'llanmalar berildi. Nazorat ostidagi shaxslar keyingi hayotida xatolarga yo'l qo'ymasligi, hayotini sog'lom tarzda olib borish uchun ularni kitobga qiziqtirish, sportga jalb etish tadbirlari ham o'tkazilmoqda. Mahkumlar o'rtasida sportning futbol musobaqasi o'tkazildi. Ushbu musobaqadan ko'zlangan asosiy maqsad yoshlar yoshlarni jismonan baquvvat, ruhan sog'lom qilib tarbiyalash, ularni qilgan o'sha jinoyatlarni, takroriy jinoyatlar sodir etishini oldini olish. Shunday tadbirlardan biri mini futbol turi bo'yicha musobaqa o'tkazildi. G'olib jamoalar faxriy yorliqlar bilan taqdirlandi. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov Zamon informatsion dasturi uchun.